Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bu videoda sizlarga Instagram ochishni ko'rsatib beraman. Facebook orqali Instagramni ochamiz. Sababi bundan oldingi Instagram och videomi ostiga o'sha menda xatolik bo'ldi, men ocha olmadim degan har xil fikrlar qoldirilgan. Agar Facebooklaring yo'q bo'lsa, bundan oldingi videoda Facebook ochganman. O'sha Facebook orqali Instagram ochib olsangiz bo'ladi. Xo'p, birinchi o'rinda hozir Instagramga kiramiz. Xo'p, pastda mana Creative New Account turibdi. Chizib ko'rsataman. Shunga bosamiz. Facebook bilan davom etishda bo'lamiz. Xo'p, bu yerda mana Abdullajon deb yozuv chiqyapti accountda. Xo'p, bu yerda haqiqatan Abdullajonligini tasdiqlab olamiz. Mana Abdullajon turibdi, buni yozuvi. Men shunchaki Abdullajon qo'yganman. Xo'p, yes deb bosamiz. This info ni bosamiz. Abdullajon 5473. Xo'p, bu nikni nomi. Buni keyin o'zgartirib olsak ham bo'laveradi. Hozircha yana davom etaveramiz. Next deb bosamiz. Xo'p, Facebookda qonun qoidalarini aytyapti. Rozimisiz? Roziman deb bosamiz. Shunaqa zagruzka qilyapti. Shatdan Instagram ichiga kirib ketishi mumkin yoki pastda yozuv chiqadi. Xato bo'ldi deb. Xo'p, ana. Pasida mabbalo deyapti endi. Yana bitta roziman deb bosamiz. Xo'p, olmadi, bitta orqaga qaytamiz. Xo'p, yana next deb bosamiz. Yana roziman. Shu holatiga endi bitta Facebookga kirib nasroykasini ko'rib qo'yamiz, sababi tasdiqlash uchun baqa o'tkazib yuborish ham mumkin. Settingga kiramiz. Xo'p, mana bu yerda masheta chiqaradi agar. Bu yerda chiqmagan hozir. Yana Instagramga kirib. Nima deb turganini bitta tarjima qilib olamiz hozir. Kechirasiz, qandaydir xatolik yuz berdi. Iltimos yana bir bor urinib ko'ring deyapti. Xo'p, endi qaranglar. Bu yerdan bitta orqaga qaytamiz hozir. Nikni o'zgartiramiz. Shu nikni orqasidan ham bo'lishi mumkin. Abdullajon 99 qilamiz. Xo'p, bu ham bor ekan. Mana uni olamiz. Yana next bosamiz. Roziman deb yozamiz. Agar shunisida ham bo'lmaydigan bo'lsa, mana bu yerga kirib, yerda nima borligini bitta ko'rib qo'yamiz. Menimcha Instagram qonun qoidasi bizga hozir bu shart emas. Xo'p, yana bitta roziman deb bosamiz. Nimadir xatolik deyapti. Orqaga qaytib.
Albatta yangi telefon nomer yoki emailda so'rayapti. Hozir biz nima o'zidan ochamiz. Instagramda o'zidan. Mana ko'rib turasizlaring, Abdullajon 2153 bo'lib qoldi. Nimagadir yana o'zgardi nomi. Birinchi o'rinda Instagram profilni ochib olamiz, keyin nikni o'zgartirsak bo'laveradi. Nimaga bunaqa injiqlik qilyapti, tushunmadim. Xo'p, endi orqaga qaytib chiqib ketib, buni yopamiz. Facebookga kirib Facebookdan profilni ko'ramiz. Agar haqiqatda ulangan bo'lsa chiqadi. Ulanmadi yana. Endi ikkinchi yo'liga o'tiladi. Ikkinchi yo'li Xo'p, ikkinchi yo'li Facebook orqali bosib turib, mana shu yerda pastiga bosamiz, elektron pochtaga bosamiz. Haligi yozib elektron pochtani Facebookga ulaganim bor, shuni bosyapman yana. Ko'ramiz nima bo'lishini. Beka parol o'ylab toping deyapti. Parol o'ylab topaman. Xo'p, parolni o'ylab topib yozib bo'ldim. Yana next ni bosamiz. Agar shunda o'xshasa, birinchi usulimdan foydalan ko'ringlar. Agar unda o'xshamasa, keyin mana shu holatda to'salaring bo'ladi. Sahrent qilamiz, save deb bosamiz. Xo'p, to'lgan kun so'rayapti. Xo'p, 18 yosh bo'lsalaring 19-20 yosh qilib qo'yinglar. 18 yoshdan past qilib qo'ymanglar yoshlikni. Full name deyapti. Abdullajon deyman. Next bosamiz. Yana haliga joy. Ochishga harakat qilaveramiz. Mana ko'rib turganlaringdek avtomatikki ochilib ketdi. Ochilganda ham 180 kun quplandi deyapti. Shu oldingi nimaga ham shunaqa deb aytishgan edi, quplandi deb. Ana endi mana shu quplangan akkauntni vasinayt qilamiz. Pastida appeal turibdi, menimcha shikoyat degani. Hozir tarjima qilib ko'raman. Shikoyat ekan. Xo'p, shikoyatni bosdim. Katta harfda N, kichkina E, H, katta F, katta X, Y, A. Next bosamiz. Xo'p. Haliga pochtani yozamiz. Tasdiqlash kodini olamiz. Yana pochtaga kiramiz. Tepadan pastga bitta tortib yuboramiz, abonent qilib. Qobana. 450 926 mana T'da ko'rib turganingizda Abdullajon 7306 ekan. 450 926. 2026. Next bosamiz. Endi bu yerda telefon nomer deyapti. Telefon nomerni qo'shamiz, majbur biz. Bunga hozir baribir menimcha tasdiqlash kodi jo'natmaydi. O, tasdiqlash kodi jo'natar ekan.
İyi telefonum polet ekan. Poletdan çıkarıp alaman. Shunaqa kod berishi juda qiyin. Yana yangi kod so'raymiz. Bu yerda 504-989 ekan. 504-989. Next bosamiz. Bitta abonentni bosamiz. Menimcha Instagramga kirib ketadi. Xo'p, Instagramga xush kelibsiz, Abdullajon deyapti. Xo'p. Bular shart emas, obuna bo'ling deyapti. Mana ko'rib turganlaringizda Instagram akkauntimiz ochildi. Shahboz blogimiz. Shu Instagram akkauntimi eski akkaunt bo'lardi. Ana endi Facebookga kiramiz. Facebook bilan bitta nima qilamiz? Ikkovini tekshirib, menimcha ulangan bo'lsa kerak. Yo'q, ulanmadi. Ha, mana bu yerda ulangan ekan. Xo'p, davom etamiz. Ha, deymiz. Ko'rib turganlaringizda ulandi. Mana. Ikkovi chiqib turibdi. Ana endi yana Instagramga kirib men nickni o'zgartirishni ko'rsatib beraman. Edit profilga kiramiz. Mana bu yerda mana Abdullajon 7306 turibdi. Abdulla pastki chiziqcha jon qilaman. Xo'p, bu Zaynat ekan. Xo'p, 77 qilib ko'raman. Bu bo'sh ekan. Tepadagi pitichkani bosamiz. Xo'p, ko'rib turganlaringizda mana Abdullajon 77 bo'ldi. Nikta nomi. Xo'p, shu bilan videoyimizni tugatamiz. Eslaringda qolsin, agar birinchi urinishda hali qonun qoidasiga roziman degan joydan o'tib ketib qolishi mumkin. Agar o'tib ketmasa, xuddi men o'rgatganda qanday olsalaring bo'ladi. Shu bilan videoyimizni tugatamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.